Alloga ming bora shukur. Iloyim, oyog'ingiz bilan keldingiz. Xursandmiz. Xalq qatoridan. Va meni duo qilganlar va moddiy yordam berganlarga rahmat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qo'lga. Bu baxtsiz hodisa edi. Hech kim buni xohlamagan. Shu sahnaga Ozoda opamni yuzini yorug' qilishga chiqdim va rahmat aytaman sizga ming bora. Sizni yaxshi ko'raman va sizlarni yaxshi ko'raman. Bitta narsani aytaman, Salim. Bilasizlarmi? Bu dunyodagi har bir narsa bizga sinov uchun berilar ekan. Har birimizni boshimizda har xil sinovlar bor ekan. Man mana shu bo'lgan narsada, hayotimda bo'lgan narsada, Sabrina jonim, man sendan shu narsani kutgan edim. Ki hech kim bir yomonlik bilan qolmasin, asalim. O'sha qizni ham kechirgin, aylanib ketaysan deb. Ana shu sevinchda ham kechirgin, jonim. Mana qara, oyog'ing bilan kelding. Seni xalq shunchalik qo'lladi, shunchalik o'zini qizidek qo'lladi. Aylanib ketaysan-da. Mana uzr so'rab kelding, men bunga xursandman. Mayli, inson bilasizmi, ba'zi inson o'zini fikrini tushuntirib bera olmaydi. Ommani ichida yurmagan odam fikrini ayta olmaydi, fikrini to'g'ri tushuntirib bera olmaydi, o'zini qanaqa tutishni bilmaydi. Shunaqa holatda qaysidir ma'noda noto'g'ri fikrlarga borishi mumkin. Men o'ylaymanki, aylanib ketay, Sabrina jonim. Ana shu qizni ham kechir, aylanib ketay. Kechirgin, xo'pmi? Kechirdim. Sevinch kechirdi sen. Ro'za kunida уже operatsiyadan chiqib kechirgan edi. Asalim. Hammaga rahmat, hammaga, mana butun, mayli kim bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu Sabrinaga jonini bergan, Sabrina uchun kuygan, Sabrinaga переживать qilgan har bir xalq vakilimizga, hammanglarga rahmat, hammanglarga. To'g'ri, rahmatini aytdi. Bundan keyin ham minnatdor. Endi bir duo qilinglar, mayli, nimaki o'tgan bo'lsa, noto'g'ri gapirgandir, kimlardir foydalangandir. Lekin hammaga rahmat deyman. Mana Sabrinani mana hozir ko'rib men shok bo'ldim. To'g'risi kutmagan edim. Ko'rib shok bo'ldim. Ichimda xohlagan edim. Qaniydi? Mayli, kim aybdor, kim nima, lekin hamma birovning farzandi. Hech kim yomon bo'lishini xohlamaydi. Birovning farzandi, qaniydi shu qizni kechirib yuborsa, qaniydi deb ichimdachi tushlarimga kirib chiqqan edi. Senga kattakon rahmat.